Rasulullohning har bitta ayolga uylanishligini orqasida hikmati bor. Rasululloh bitta Oyisha onamizga qiz bola uylangan. Qolgan hamma ayollari tul beva ayollar bo'lgan. Va har bittasining orqasida katta hikmat bor. Rasulullohning xotini ko'p bo'lgan, xotinvoz bo'lgan deb turib, payg'ambarimizning tuhmat tani toshini otayotganlar, agar Rasulullohning hayotini yaxshi o'rganib chiqsa, bu gapni gapirgani tillarini tiyishgan bo'ladi. To'tta bolasi bor, yoshi bir joyga borib qo'ygan ayol uylanyapti. Kim? Rasulullohni kuyov qilishlik uchun har bitta sahoba qizini berishga rozi bo'lmasmidi? Abu Saloma vafot etdi. Ummu Saloma onamiz iddasini oxiriga yetkazdi. To'tta bola bilan qolgan edi Abu Salomadan. Ummu Saloma endi kim erimdan yaxshiroq? Erga tegdi, erini aytgani qilishlik kerak. Iddasi tugadi. Umar ibn Xattob sovchi qo'ydi Ummu Saloma onamizga. Rozi bo'lmadi. Umardan kim yaxshi? Abu Bakr Siddiq sovchi qo'ydi. Unga ham ko'nmadi. Endi Abu Bakrdan kim yaxshi? Qaraylar-da, ikkinchi xotinga sunnatda uylanayotgan akalar. To'tta bolasi bor, yoshi anchaga borib qolgan ayolga sovchi bo'lishyapti. Bizi davrga kelib, agar avval sunnat bo'lsa, ikkita xotinga uylanishlik. Hozir undan sal balatroq darajaga yetib qoldimi deyman-da? Ayollarda soni ko'pligidan birinchidan, ajrashganlarda soni ko'pligidan ikkinchidan va boshqa sabablarga ko'ra xotinni 2-3 ta qilishlik hozir zarur bo'lib qoldi. Sunnat deb turib shu ishga qolurayotgan ukalar, belda makkam chigilar. Bolasini olib qolsa uylanaman. Bolasi yo'g'ilga uylanaman. O 2 ta bolasi bilan qolganiga kim uylanadi? Haqiqiy sunnatni tiriltirmoqchi bo'lsangiz, 2-3 ta bolasi bilan bo'lgan, mayli yosh kattaroq bo'lsa ham oling o'g'il bola. Ha, bu sizning ixtiyoringiz. Qiz bolaga uylanasiz ikkinchi yoki bolasi siz, lekin qaraylar-da, sahobalar kimga xaridor bo'lyapti? 4 ta bolasi bilan yoshi birga yetib qolgan ayolga. Sunnat uchun uylanib qo'yapsizlar. Jo'raladichda bir qizib ketgan paytida kayfiyatinglar albatta mashaqqat bo'ladi. Keyin ya bo'lmadi deb turib nima qilasizlar? Uch qoshib turib irg'ib yuboryapsizlar. O'shuning uchun 7 o'lchab pas, 8 o'lchab kelsinglar. Ikkinchisiga sunnatda uylanayotganlar. Chunki siz sunnatda uylanganingizda ana musulmonlar uylandi deydida, haydavorsa ana musulmonlar deb turib. Sizni o'zingizni shaxsiy aybingizda bilmayapti buni. Shuning uchun o'ylab ish qilaylik. Qabul qilgandan keyin oxirigacha yetkazaylik. Ummu Saloma onamizga mana shu 2 ta ulug' sahoba xaridor bo'lganida ularni ikkalasiga ham rozi bo'lmadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zi xaridor bo'lib keldi. Chunki eri duo qilganda birodarlar Umar ibn Xattobga yo'q dedi. Abu Bakr yaxshi Umar ibn Xattobdan. Abu Bakrga yo'q dedi. Kim qoldi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Shuning uchun men o'lib ketganimdan keyin bolacha ham qanaqa kun ko'rarkin degan g'amni qilgan odam erkak ko'proq pul orttirib qo'ysin demagan payg'ambarimiz. Hamma bolalarga bittadan chek qilib bersin demagan payg'ambarimiz. Chunki bu narsaga hammani imkoniyati yo'qda. Taqvo qilib yashasin, shuni o'zi kifoya qiladi degan edi. Abu Saloma taqvodor edi, Allohning haqiqiy bandasi edi. Kimga qolyapti bolalari? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga. Bir oyinimiz aytib bergan edi. Yuragi kasal do'stini balinsaga ko'rgani borsa, endi haligi yuragi kasal odam shu ketar soati yaqin bo'lib qolganini sezib alam qilarmish. Oshnasiga aytyapti. Katta uyda olgan, katta pulni sarflagan, endi hashamatdor dangillama eshik bo'lgan, endi ketib qolyapti-da. Aytyaptiki, qurib ketgan onavo deyapti xotini. Men o'lganimdan keyin birortasiga tegsa, men sop qo'ygan uyni, men qilgan mehnat huzurini boshqa erkak kishi ko'radimi? Deb o'lmay turib, oxiratini g'amini qilish to'niga qop ketayotgan uyini nimasini qilyapti? Tashvishini qilyapti. Bu birodarlar dunyo ahllarining nikohlanishi. Bu pastkashlik nikohi, hasad nikohi, adovat nikohi. Ha sen o'lsang xotiningga qolyapti-yu, bolalaring yashaydi yo'q. Xotinim erga tegsa, boshqa erkak buni huzurini ko'radi. Tema demoqchi-da. Endi Abu Salomani qarang. Men o'lgandan keyin albatta erga tekkin. Mendan keyin qiylanib qolmagin. Parvardigor mana bunday kishini bergan meni ayolimga.
Ölçavdı karaylar, ölçavdı. Assalamu alaikum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.